Bizim tomoshabinlar, mana navbatdagi tabrigimiz Beshiktosh qishlog'iga Jonyor bey akamizni farzandlari nomidan shukrona kuni bilan tabriklagani keldik. Akamiz hamisha farzandlari baxtiga sog' bo'lsin, 100 yoshga yetsin. Sizlarga bir tabriklab chiqamiz. Yoxim buzrukvorim siz mutabar jonim dadam hayotimga ziyokorim shamsu qamar jonim dadam qibla yoxim buzrukvorim siz mutabar jonim dadam hayotimga ziyokorim shamsu qamar jonim dadam jonim dadam jonim dadam jonim dadam jonim dadam shamsu qamar Assalomu alaykum. Bestaqillarga ozgina farzandlaringiz nomidan shukrona kuningiz bilan tabriklagani keldik. Bunaqa yoshlarni ko'pini ko'rdim. Shunday ko'targansizgan ya Alloh. O'zingizga shukr. Ulkanmi yo'q. 100 yoshga kirishini munosabati bilan xudoga hammamiz tek kutib qolishga nasib ro'za aylasin. Bola chaqasini baxtiga tinch olsun. Xonadoniga fayz barakot bersin. Hech qachon hech oramizda xato bo'lmasin. Yana shu bugunga ya tinch salomat bo'ladi. Alloh. Voy, yig'lama nima yig'lasin. Voy, yig'lama. Sog' bo'lsin. Nazar baxtingiz sog' bo'lsin. Ey, yig'lama. Barakasini xudo berarkan Hazrat Umar nazar solgan Shidoyim o'ngidan kelar ey otasidan duo olgan Yo'qlasangiz yo'lingiz bo'lar Chorlasangiz kimingiz to'lar Shularga payg'ambar kirar otasidan duo olganda doim kulib turar yuzlari yaxshilikni aytar so'zlari bo'ston bo'lar bosgan izlari otasidan duo olganda barakasini xudo berar ekan hazrat bir nazar solganda Shidoyim o'ngidan kelar ey otasidan duo olganni onasini rozi qilganni otasidan duo olganni Aytoh, umringiz uzoq bo'lsin, tanajoningiz sog' bo'lsin. Bunaqa turgan kunlarni ko'pini ko'ring, bolalaringiz orzulavas. Rahmat. Rahmat. Umrlaringiz uzoq bo'lsin sizlarga ham. Rahmat. Allohim qilgan ishlarini doim ehsonlar qatorida qilsin. Bolalari ham, nevaralari ham shu ukamga o'xshab ehsonparvar, elga, yurtga ehson qiladigan bolalar bo'lsin. Umrini uzoq qilsin. Rossiyada yurgan qizi shu ishlar tashkil qildi. Birgalikda Allohim u qizni ham umri uzoq bo'lsin. Ikkita bolasiga Xudoim umr bersin, kuyov bilan qo'sha qarib baxtli bo'lsin. Shu dadasini oldida shu ikkala qiz yonma-yon turib doim yondosh bo'lsin. Mana to'ylarni qilsin ilohim. Katta hojilarga borsin. Yuzini yorug' qilsin, yo'lini ochiq qilsin, imonini butun qilsin. Allohim nima niyat qilgan bo'lsa, Alloh niyatiga yetkizsin. Doim ko'chalarni to'ldirib, akamlar bilan birga, jiyanlarim bilan birga omadini bersin. Hammamizga insof, tavfiq bersin.
kız mı, oğul mu Allah bahtını versin. Hemen yolunu açık kısın. Otamı, onamı, akam, ötken akamlarda Allah'ın ruhlarını şad kısın. Bizi görüp durgan bulsa Allah'ım o dünyalıgını versin. Daim medet terbiye kısın. Doim baxtli totuli bo'lib hammamiz birgalikda o'tiraylik. Aytganingizga rahmat. Ilohim hammalarni qadamlaringizga hasanotlar yog'ilsin. Bizi davramiz ham shu hammalar bilan. Agar sizlar bo'lmasanglar, bu davralar chiroyli bo'lmaydi. Bu ham ich-ichidan xursand jigarlarini ko'rib, ilohim hammalarni umrlaringizlar uzoq bo'lsin. Sihat salomat yuringlar. Hammalar mana shu davralarda, ehsonlarda, to'ylarda hammamiz birgalikda o'tishlikdi. Ilohim xo'jamizning umrlari uzoq bo'lib, hammamiz umrimiz uzoq bo'lsin. Ilohim hammamizni davralarda, to'ylarda, ko'p-ko'p ehsonlarda shunaqa o'tirishlikdi, bir-birimizga mehr-oqibatli bo'lishlikdi. Ilohim Alloh buyursin, hammamizga yaxshi kunlar buyursin, nevaralardan orzu havasini ko'rsin. Ilohim mana o'g'il ko'rmadi. Shu o'g'il bo'lib ilohim mashinalarga yordami tegsin. Qachon bo'lsa tirgak bo'lib tursin, shu nevaralariga insof bersin. Ilohim parvardigor doim qo'llab-quvvatlab tursin, ishlari oldiga yursin, yuzini yorug' qilsin Alloh. To'ylar qilaylik, shundan to'ylar. Sog' bo'linglar hamisha. Rahmat. Yana bitta qo'shig'imiz bor edi, ijozat berasizlar shuni. Farzandlarga nasihat sifatida ijro qilib beramiz. Tabriklaymiz yana bir bor. Mol-u davlatni topgaysan, ota-onang topilmaydi. Ey noyob gavhar, donang topilmaydi. Sening mehring ular ko'ngil tubida saqlagaylar kim. Ulardan boshqa birovdan bu koshonang topilmaydi. Molu davlatni topgaysan, ota-onang topilmaydi. Kim noyob gavhar, donang topilmaydi. Hayal qolsang, kutib ostonani teshgay, ular ko'zing. Ular ketganda bu yomg'irlik sorostonang topilmaydi. Unutma avvalo ota-onang holini so'rmoqni. Molu davlat topgaysan, ota-onang topilmaydi. Kimday noyob gavhar, donang topilmaydi. Kimday noyob gavhar, donang topilmaydi. Hamisha uzoq umr ko'ring. Yuzda kirganda ham kerak tabriklar. Bizni kelishimizga sababchi bo'lgan qizlaringiz va farzandlaringiz bir duo qilib bersangiz, yo'l yo'yapti, hech qayerga qoladi. Amin. Allohim. Havasim gapirmaydi. Dadam ishlariga rivojgor bersin. Xonadonlarga fayz barakot bersin. Bu bolalarni umriga rizqiga barakot bersin. Xonadoniga fayz barakot bo'lsin. Doimo tinch o'rishsin. Yaşı apadalarına yoldaş olsun, erkenlerine fırt. Çıralı parlak olur, katlar olsun. Sıra dişler bir ulaşıklar versin. Allah'ım özmeceğiz. Allah'a emanet olun. Sağ olun.